muhim yangilikni, muhim menga xursand bo'ladigan xursandchilik kunimni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Chunki sizlar ham meni qanaqadir uzoqdagi yaqinim bo'lib qolgansizlar, oilamsizlar. O'shanga sizlarga shuni ko'rsatmoqchiman va muhim yangilikni sizlarga aytmoqchiman. Xursandchiligim cheksiz, chunki uzoqdan meni amakim keldilar. O'sha amakimni sizlar auditoriyamga ko'rsatmoqchiman, chunki ular ham meni kuzatar ekanlar, yetib keldilar. Va auditoriyangga tanishtirgan ikki og'iz gapim bor dedilar. O'shanga videoni oxirigacha kuzatinglar. Amakimga qani nechi ball qo'yishinglarni iltimos xursand bo'lardilar, ko'rsatib o'tib ketmoqchiman. 1 2 3 Ana amakim Afrikadan keldilar, sochlarini jingali qilib. Ozgina kanalga pozitiv. Yoqdimilar amakim? Sizlarni yaxshi ko'rar ekanlar. Uzoq Xitoy o'lkalaridan kelibdilar. Sizlarni oldinglarga, uylarga mehmon bo'lib bormoqchi ekanlar. Havolaringlarni tozalab, kislorodlarga boy-boy qilib bermoqchi ekanlar. Даже o'zlarini nevara chevaralarini ham olib kelibdilar o'zlari bilan. Mana ildiz ottirib, uni ko'kartirib, ko'p qilib olsanglar bo'lar ekan. Mana amakim. Assalomu alaykum. Mana. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lsizlar. Ozgina yuzinglarda kulgi tabassum kelgan bo'lsa, ozgina like bosib, shunda kommentariyda fikr mulohazanglarni yozamiz. Sog' bo'ling.